Ertalab turib ojomla erimishki kuzatdim. Bugun kursdoshlarim bilan ko'rishim kerak edi. Xursandman, vannalarni to'ldirib, tayyorgarlik ko'rib, sochlarimni muklatga qilib ko'rishaman dedim. Qopqog'ini shunday yopdim, pish etib suv ochdim. Oyjon dasturxon ustiga klyonka artib qo'ygin dedilar. Man shunday kir moshina yutib qordim. Kir bo'pti, mayli, bo'lavuradi dedim-da. Shunday prishepkani qistirib, vannaga cho'milishga kirib ketdim. Chiqishimda yelkamga ortib vannaga kiryotdim. To'xtadim. O'zicha hamma vannasiga penkala qilib istoriya oladi dedim-da. Shkafni ochib, o'tni qidirdim. Kabritda, Aprel, Ariel. Men de onun için narsa yo'qligiga amin bo'ldim. O'ylanib turdim, nima qilsam ekan deb. Birdaniga ishlam kallab ketdi. Ish qilib bo'lsin deydi dedim-da, shunda kelib shkopotsam. Uf, turgan ekan. Endi layklarim ko'p bo'ladi. Doma storogo повторить запрещено. Umrimda birinchi marta vanna to'ldirib cho'milayotganim uchun spasatsiyani balonlarimni taqib oldim. Uyda Muhammaddan boshqa hech kim yo'q. Cho'kib ketsam, meni kim qutqaradi? Instagramga qo'ysam erim haydab yuboradi, o'shaning uchun ham o'rtoqlarimga Telegramdan video qilib ko'pida cho'milayotganimni maqtandim. Sochimdan ko'p oshig'im, sen bo'lmasang boshqasi. Deb sochlarimni muklatka qilishni boshladim. Bugun men muklatka qildim. Uylarni birma-bir ko'zdan kechirdim. Ojonning xonasi toza, o'zim xonam toza, zal toza, tualet toza, vanna toza. Nima ismidan chiqdi? Ha, ojonning kirlarini yuvdim aytgancha. Ojon kelib kir mashinani yoqsalar, kirlarimni yuvdi deb 20 minut turgan bo'lsa, o'zinikini 2 soatli, meniki 20 minut yuvdi dedi masalan deb, kir mashinani 2 soat 52 minutga qo'yib, kirlarni yoyishga oldim. Ne ko'z bilan qaramayki, yuvgan klonkam yerga tushib ketibdi. Yepirishibki bo'lgan sani dedim de alamimdan kofe damlab, o'kkinimcha kofe ichdim. Yo'q, qoshiq ham ko'zimga kirib ketdi. Oyjon bilmay qo'ya qolsalar deb ikkita oyog'imni qo'limga olib pastga tushib, shuna qarasam klyonka yo'q. Ey, nima bo'lsa bo'ldi dedim de, shuna jahl qilib oyog'imni kiyib ketdim. Uf, xudoga shukr, va nihoyat uydan chiqdim dedim de, nimadir esimdan chiqib qoldimi desam, Muhammad uyda qolib ketibdi. Uyga qaytib kirib, tez-tez Muhammadni kiyintirdim. Bilasizlar, TikTokda mana shunaqalar qilishadi-yu. Tipi o'zimcha shunaqa bin nimalar qildim de. Oxirida o'g'limni otmoqchi edimki, ey qo'y, jalka bola dedim de, Muhammadni otmadim. Aytilgan manzilga yetib keldim. Kursdoshlarim ancha qaribdi deb o'zimga o'zim aytdim. Qonim ochib ketdi, ularni kutib o'tiraman. Endi Olivia bilan non zakaz qildim. Olivia 1 tenga qimmat ekan, lekin bla-blaga o'xshab 20 ming narx qo'yib qo'shibdi. To'ymadim. Men o'zi shunaqaman. Birinchi pervi, keyin второй etaman. A, o'zimga ham sig'imay qoldi borib. Keyin frikadelkini ichdim, u ham sho'r ekan. Eh, kelganimga ham 1 soat bo'pti. Mayli, endi uni ushlab turdi, bolalik de, menga o'xshab qari qiz bo'lib yerga tegmagan de, deb o'zim o'tdim de. Bitta qiyma shashlik bilan bitta tovuq shashlikni maza qilib yeb oldim. Kelganingacha shotni yop foraman de, ne yemayapsan, sen dietadaman deb aytaman. Ton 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 ton. Menga qaralaring, kelish niyatlaring bormi o'zi? Jinnimisan, bu 24 emas u.